55 gradus issiqlarga ham ko'kartirib, natijalarini ham ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdan keldingiz? Biza Buxoro Jondor rayonida. Bahriddin akani professorda ukalari, taniganlar layk bosib qo'yamiz. Kelganlar o'zi Avatar manikyur finger ko'chatlab berdik. Bugun chilon nechi? Bugun 15 16 may. Bugun 16 may. Ko'karadimi degan savollar uchun Xudo xolasa biz Javzoga ham 55 gradus issiqlarga ham ko'kartirib, natijalarini ham ko'rsatamiz. Ha, o'zimizda yo'q sortlardan bular kishidan olib ketamiz endi. Yaxshi. Nasib bo'lsa hamma joyga tarqatib, odam u kishiga iloyim Xudo kuch quvvat bersin. Buxoromizni hamma joyiga nasib bo'lsa Avatar sortlari chiqadi. Xudo xolasa O'zbekistonni har bir uyiga, xonadoniga nasib bo'lsa, Nasib bo'lsa bo'ldi. Ko'chatini bo'lsa, ko'chatini tokiz bo'lsa, payvand usuli bilan bo'lsa ham yangi navlarga, yangi navda o'zgartirmaguncha biz ham to'xtamaymiz. Qo'llab-quvvatlab tursalar bo'ldi. Rahmat sizga. Rahmat sizga ham. Ana Sog' bo'ling. uzoqdan keldik. Yo'q demaganingiz uchun ana hamma hol yetarli, hammaga, hammamizga yetadi. Nasib bo'lsa Avatar ko'payib ketsin. Rahmat. Farzandlarimiz barhamand bo'lsin shu Rahmat uzun sizga. turidan. Rahmat. Jo'rabek Rahmat aka. sizga. Jo'rabek akangiz? Ha, sizga kuch quvvat. Rahmat aka, salomat bo'ling.